Hammaga salom. Bugun mana o'z mashinasini bamperlarini yechib bo'ldik. Lastiklarni, patinolarni, zashtalarini yechib bo'ldik. Kuzov boltlarini ham yechildi, yaxshi laynab ketgan ekan, yechildi. Endi bugun ramasini kuzovdan ajratamiz. Hamma yoq tayyorlab qo'yganmiz, hozir birgalikda kuzovni ko'taramiz. Kuzovni ajratib bo'ldik. Endi hadovoy sohasini yechamiz. Boltlari zaynab ketgan, orasi zaynab ketgan. Boltlarni, rezvalarini tozalab, mostlarni yechiladi, motorini olinadi. Ramasini quruq holatga keltiriladi. Ramasini zavodga, aksinkovkaga olib boriladi. Aksinkovkadan keyin olib kelib rezvalarni qayta ochiladi. Ramasida har bitta rezvasini qaytadan ochish kerak. Chunki aksinkovkada rezvalar bo'lib qoladi. Rezvalarni tozalaganimizdan keyin ustidan bir antikor qilinadi. 1 sloy yoki 2 sloy antikor qilinadi. Kuzovni teskari sloy qilib tozalanadi. Metali chiqquncha tozalanadi, yaltiratib. Keyin sink sepiladi, bunga zaynashga qarshi sink. Orqasidan antikor qilinadi. Hadovoy zapchaslarini, ketgan joylarini almashtiriladi, salbiy bloklarini almashtiriladi. Keyin qayta yig'iladi. Dvigateli 8 talik bo'ladi, V obrazniy. 4 ta silindr bu tomonda. 4 tasi bu tomonda bo'ladi. Dvigatelda ko'rinishi, korobkasi, avtomat korobka.